أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ko'pchiligimizning Alloh haqida bilganlarimiz xatodir. Bizning deyarli barchamizda uchraydigan katta xatolardan biri bu Alloh haqidagi tushunchalarimizdir. Biz Alloh subhanahu va taolani xuddi politsiya xodimi kabi tasavvur qilib o'sganmiz. Bizning qamoqqa kirishimizni kutuvchi zot sifatida taniymiz va bu qamoqning nomi jahannam. Ha, juda ko'pchiligimiz mana shu tushuncha bilan katta bo'ldik. Misol keltiraylik. Islomni yaqinroq o'rganishni boshlaganimizdagi eng birinchi bilgan, eshitgan atamalarimiz bu harom va jahannam. Hatto endi tili chiqqan yosh bola ham harom va jahannam degan so'zlarni biladi, chunki bu so'zlar farzandlarimizga eng birinchi o'rgatadigan atamalarimizga aylandi. Shuning uchun ham farzandlarimiz go'dakligidan boshlab islomni bir ro'yxat deb, ya'ni qilishingiz taqiqlangan narsalar ro'yxati deb tasavvur qilishadi. Go'yoki ulardan birortasini qilib qo'ygan odamga beriladigan jazolar jamlanmasi. To'g'ri, ular ichida qilishingiz mumkin bo'lgan ishlar ro'yxati ham bor, lekin taqiqlar ro'yxati ancha kattadek tuyuladi. Shunday qilib, deyarli barcha bolalar islom buyruqlar to'plami degan tushuncha bilan katta bo'lishmoqda. Bizga buni yeyish harom, bizga buni kiyish harom, bizga bu ishlarni qilish harom. Albatta, bu buyruqlarga amal qilishimiz shart. Ularni asossiz deyishni hatto xayolingizga ham keltirmang. Axir biz yo'lda bemalol, bexatar yurib, manzilimizga yetib olishimiz uchun yo'l qoidalari jamlanmasa kerak. Ularni bilishimiz lozim. Tasavvur qiling. Qizil, sariq, yashil chiroqlar yo'q, yo'l belgilari yo'q. Tasavvur qildingizmi? Ha, jamiyatdagi har bir inson yo'l qoidalariga muhtoj, ammo biz ahamiyat bermayotgan bir muhim narsa bor. U ham bo'lsa, biz Alloh taolo haqida noto'g'ri fikrdamiz. Yaratgan zot haqida yomon gumondamiz. Oramizda juda ko'pchiligimizning Alloh subhanahu va taolo bilan do'stlik aloqasi yo'q. Nega deysizmi? Chunki ko'pchiligimiz Alloh taolo birgina noto'g'ri harakatimizni poylab turgan, ataylab bizni qamoqqa tiqishni istayotgan politsiyachi degan tushunchalar bilan ulg'ayganmiz va bu qamoqxonaning ismi jahannam. Mana shu eng katta muammodir. Ya'ni mazkur tushuncha bilan o'sgan yoshlarning ahvoli qanday bo'lishi mumkin? Hammamiz hozirgi yoshlarimizni kuzatib hayron qolyapmiz, ha? Nega ular bizning fikrlarimizga qo'shilishmaydi? Nega ba'zi yoshlar islomni tark etishyapti? Sababini tushuna olmayapmiz. Aslida har bir narsaning o'ziga yarasha sabablar bo'ladi. Alloh taolo yosh avlodni o'z panohida asrasin. Ko'pchilik insonlarga eng boshlang'ich tushunchalar noto'g'ri singdirilgan bo'ladi. Ularga yaratgan zotga bo'lgan munosabat noto'g'ri o'rgatiladi. Yuqorida aytganimizdek, ularga islom dini shunchaki bir ro'yxatdek tanishtiriladi. Shunchaki halol va harom narsalar, ishlar ro'yxati. Endi bunday ta'limotning asorati, natijasi nima bo'ladi deb o'ylaysiz? Tasavvur qiling, sizning yosh bolangiz bor va siz unga vaqti-vaqti bilan politsiyachidan ehtiyot bo'lish kerakligini, chunki u eng kichik qilgan xatosi uchun ham politsiyachi kelib, uni qo'lga olib, mahkamaga uloqtirishini uqtirib borasiz. Dambadam o'zingga ehtiyot bo'l. Agar salgina xatoga yo'l qo'ysang, o'sha politsiyachi kelib seni qamoqqa otadi. Shuning uchun nihoyatda ehtiyot bo'lgin. U politsiyachining quroli bor deb qo'rqitasiz. Nima demoqchiligimni tushungandirsiz? O'sha farzandingiz ulg'aygach nima qiladi deb o'ylaysiz? Haligi politsiyachiga nisbatan qanday munosabatda bo'ladi deb hisoblaysiz? Kimda qanday fikr bor? Bu bola keyinchalik o'sha politsiyachi bilan uchrashib, unga men sizga yaqin bo'lmoqchiman, siz bilan do'stlashmoqchiman, barcha ehtiyojlarimni va hissiyotlarimni siz bilan bo'lishmoqchiman deydi deb o'ylaysizmi? Albatta yo'q. Ochiq oydinki, bu bola politsiyachidan saqlanishga, undan uzoqroq yurishga harakat qiladi. Tushunyapsizmi?
Agar politsiyachi shu atrofda bo'lsa, siz anavi yo'ldan ketasiz. Bu bola keyinchalik o'sha politsiyachini yaxshi ko'rib qoladi deb o'ylaysizmi? Yo'q. U politsiyachidan qo'rqadi. Uning ko'ziga ko'rinmaslikka harakat qiladi. Gaplarimni tushunyapsizmi? Afsuski, juda ko'pchiligimiz Alloh taologa nisbatan xuddi shunday munosabatda katta bo'lganmiz. Allohdan qo'rqib yashaganmiz. Ammo bu chin ma'nodagi qo'rquv emas, taqvo emas. Bilamiz, hamma Allohdan qo'rqaman deb aytadi, to'g'ri. Allohdan qo'rqish kerak, hatto qo'rqish shart. Ammo yaxshilab o'ylab ko'ringchi. Sizdagi qo'rquv chinakam qo'rquvmi? Yo'q. Bu chinakam qo'rquv emas. Sen qayerdan bilasan deysizmi? Hozir aytaman. Yaxshilab eshiting. Allohdan haqiqiy qo'rqish sizni Alloh tomon talpinishga undaydi. Bu esa taqvo deb ataladi. Bu Allohni anglash demakdir. Agar siz qalbingizdagi qo'rquvmi yoki taqvo ekanini bilishni istasangiz, e'tibor bering. Sizdagi qo'rquv sizni Alloh tomon yugurishga undayaptimi yoki o'z otdan qochishgami? Haqiqiy taqvo o'z egasini Allohga yaqinlashishga undaydi. Allohdan Allohga qochasan degan iborani eshitganmisiz? Buning ma'nosini bilasizmi? Buning ma'nosi shuki, siz Allohning g'azabidan, noroziligidan, uning jazosidan qochishga harakat qilasiz. Lekin qanday qochasiz va qanday qutulasiz? Allohdan uzoqqa qochish bilan emas, Alloh tomonga yugurish bilan. Agar o'zingizni Allohdan qochishga, ya'ni uzoqlashishga harakat qilayotgan holda topsangiz, o'zingizni Allohdan chetlashtirayotganingizni, o'zingizni diningizdan olib qochayotganingizni sezasiz. Bilingki, bu noto'g'ri harakatdir. Siz yoshlarimizda ko'p uchrayotgan yana bir g'alati holatdan xabardorsiz. Men hech narsa qilishni istamayman. Masjidga borishni xohlamayman. Shariatga bo'ysunishni xohlamayman degan gaplarni eshitasiz. Hatto Xudoga umuman ishonmayman deydiganlari ham uchrab turadi. Bular sog'lom fikrlar emas. Mana shu nosog'lom qo'rquvdan tug'ilgan fikrlardir. Bu bolaning qalbida ekib o'stirilgan o'sha qo'rquvdir va bu urug' bolaning ichiga go'dakligidan boshlab joylangan. Xuddi kichik ayb qilgan inson politsiyachidan o'zini olib qochishga harakat qilgani kabi, bu bola ham Alloh taolodan o'zini olib qochadi, yaqinlashishni istamaydi. Nima uchun? Chunki u qanday xato qilsam ham do'zaxga tushaman degan tushunchada. To'g'rimi? Ba'zan shunday bemani gaplar quloqimizga chalinadi. Baribir do'zaxga tushadigan bo'lsam, o'zimni qiynamasdan, istaganimni qilib yuraversam bo'larkan. Lekin musulmon odam bunday e'tiqod bilan yashashi kerak emas. Nima uchun deysizmi? Chunki Alloh subhanahu va taolaning rahmati g'azabidan ustundir. U zot bizni qamoqqa tashlashni kutib o'tiradigan politsiyachi emas. Alloh bizga o'z farzandiga mehribon bo'lgan onadan ta mehribondir. Mana shu jumlaning ma'nosini to'liq anglashingizni istardim. Onaning farzandiga ko'rsatadigan mehri, rahim shafqati haqida bir o'ylab ko'ringa. Hozir har biringiz ona o'z farzandi uchun nimalar qila olishi, farzandini himoya qilish uchun qanday ishlarga qo'l urishi haqida bir mulohaza qilib ko'ring. So'ng Alloh subhanahu va taoloni eslang va uning mehr shafqati har qanday bandanikidan da kuchliligi haqida fikr yuriting. Zero Allohning rahmati, rahim shafqati bu dunyodagi mavjudotlarda bor bo'lgan jamiki rahim shafqatlarning manbaidir. Alloh subhanahu va taolo mu'min bandalarini jahannamga otishni istamaydi. Alloh bandalarining gunohlarini kechirib yuborishni istaydi. Alloh bizga rahim, shafqat qilishni xohlaydi. Biz Alloh subhanahu va taolaning zotini tanishga kirishar ekanmiz, bilishimiz kerakki, bunda chuqurlashmaslik, haddan oshmasligimiz kerak bo'lgan narsalar juda ko'p.
Chunki bu narsa hayotimizda ro'y berayotgan voqea hodisalarni qanday qabul qilishimizda o'z ta'sirini ko'rsatadi. Aytaylik, siz Alloh taoloni darg'azab, har bir xatongizni kutib turuvchi zot deb tasavvur qilasiz. Agar yo'lda ketayotib yiqilib tushsangiz, haqiqiy umidsizlikka qulaysiz. Chunki sizning tushunchangizga ko'ra, Alloh taolo sizni yomon ko'rib qolgan yoki u sizni qaysidir xatoingiz uchun jazolayapti. Bu oddiygina qoqilganingiz sababli sizda hosil bo'ladigan fikrdir. Chunki siz Allohni bir politsiyachi deb tanisiz. Shuning uchun yiqilishingiz bilan xayolingizga Alloh mendan g'azablandi, Alloh meni yoqtirmayapti, Alloh menga jazo beryapti degan fikrlar keladi. Bu esa Alloh subhanahu va taolo haqidagi sizni ruhan tushkunlikka, umidsizlikka tushiruvchi mazkur salbiy tushunchadir. Demak, ikki dunyo saodatiga erishishdagi muhim vositalardan biri bu Alloh subhanahu va taolo haqida eng ijobiy, umidvor fikrda bo'lishdir. Bu esa hozirgi kunda eng chuqur ildizimizdan boshlab tuzatishimiz lozim bo'lgan sohalardan biridir.